Do'stlar, premium klassdagi uyimiz sotuvga qo'yilmoqda. Manzil Uchtepa tumani, 26-kvartalda, soliq bo'limi yonida joylashgan 9 etajli domimizning 8-qavatida ikki xonali kvartira. Ko'rib turganingizdek, bolalar o'ynash maydonchasi, автопарковка dan ham muammo yo'q. Lokatsiyasi yaxshi joyda. Videoni o'tkazib yubormang, uyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Uyga kirganimizda ko'rib turganingizdek, chiroyli qilib, lyuks holatda remontlar qilib qo'yilgan, toza materiallardan ishlatilgan. Bu yoqda yotoqxonasi, санузел qismi. Bu yoqda oshxona. Ko'rib turganingizdek, jihozlar chiroyli qilib qo'yilgan, pollar, hamma xonasi тёплый pol. Zal qismi. Uyning kvadraturasi 44,5, narxiga keladigan bo'lsak, 79 ming deb baholandi. Ozroq o'tib beradigan joyi bor. Uyimiz yoqqan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, biz bilan bog'lanishingiz mumkin.